Italiyaning Roma klubi Luka Modrichni tekinga qo'lga kiritishi mumkin. Ispaniya terma jamoasi 2010-yilgi jahon chempion bo'lgandan keyin ketma-ket 3 bor chorak finalga chiqa olmayapti. Jahon chempionatining chorak finaliga chiqqan 27 nafar futbolchining 65-tasi Angliya Premier Ligasi futbolchisi hisoblanadi. Real Madrid hujumchisi Vinicius Ancelotti haqida gapirdi. Ancelotti bu mening otamdek. U menga ko'p yordam bergan. Videomiz yoqqan bo'lsa obuna tugmachasini hamda bitta like bosib qo'ying. Qo'ng'iroqchani ham ustiga bosib qo'ying chunki u yangi videolarni o'tkazib yubormaydi.